Kuni bilan don yemagan bitta tovuq qusdoy tuxumi bor ekan. Yaxshi, albattagisi. Kefani ichida qaynayotgan suvning aytgan gapi. Tutta to'qqiz. TikToker chiqaradigan to'qir bo'ldi. Qara, umrining so'ngini ham videolar kabi chaqmoq bilan tugatdi. Yaxshi, navbatdagisi. Men ismimni momom qo'ygan. Men bunga hech narsa jo'rmayman. Chunki momom bobomga ham qo'ygan ismini. Yaxshi, boyning bolalari. Navbatdagisi. O'sha Umar akaning xotini Umar aka qaramatgan gap. Yaxshi, rahmat. Yaxshi. Maestro rahmat. Bitta akamiz tuyasi bilan sahroga chiqib ketayotganda tuyasini aytgan gapi. Ey aka, bir flash bilan shovlaylik. Navbatdagisi. Aytishlaricha Mars sayyorasida yer degan shkalat yo'q ekan. Ahmet, zankerlik bolalar. Bir. İki. Yüz tezligida kelayotgan mashinani ko'rgan Gayi akamiz fotoradarga qarab aytgan gapi. Ha, yana bitta. Haligi radarda Gayi akamizga qarab aytgan gapi. İşanç, merhamet. Mağam atanımga sadakat ile hizmet kılmak için. Sadakat mağamla ermeye geç kadar uzun bir vardır. Bu mukabbat ile hizmet kılmak için. Evet, dergisi. Kızlar nüme galabını kılıp rasım yaşadı. Bizden bunu müyle oynayacaklar. Yaşı hakemler. Kim 0.10'dan 5 bal egasi? Hop, 4-chi maestro va 5-chi zangarlik bolalar jamoasiga bittadan jarima qasadi. Ha, bizda hakamlar ikkilansa jarima davrasi o'tkaziladi. Demek maestro jamoasi bitta hazır bakana. Ona söz maestro ona sözünü aytolmaydigan bolaga onasini tug'ilgan kunida söz berilsa dada xotini tug'ilgan kunini tabriklayman deganiga. Zangarlik bolalar. Qarang, mos kelmagan ati yozib qo'ydim. Hali shu bir akamizni ko'rdi bo'lmasdan razvorot qilib qaytib kelib haligi Gayi akamiz bilan fotoradarga aytgan gapi. Aka video ko'rsatdi. Aka video ko'rsatdi. Aka video ko'rsatdi. Qani? Hakamlar. Bizlar boshlaymiz, marhamat. Hokim so'zi grekcha so'z bo'lib, juda yaxshi savol ko'rib chiqamiz degan bo'laman aytadigan. Yaxshi, navbatdagisi. Endi yetakchi so'zi grekcha so'zdan olingan bo'lib, hokimimiz duo aytyapti degan bo'laman aytadigan. Katta to'xtas. Rahmat, xizmatkor, navbatdagisi. Boksda 1-2-3 raundlar ko'tarib chiqadigan qizlar uyiga sovchi kelsa, ana u qiz choyoq kelayotgan payti sovchi voy bu yerda. Voy bu yerda. Voy. Rahmat, voyning bolalari. Luiza Rasulovani ko'rgan qo'ylar, bizani ko'rmadi.
Yaxshi. Navbatdagi esa. Bravo jamoasi a'zosi Tolib akani. Termilamaganman. Degan gapga juda ham mashhur bo'ldi. Aka, xotiraming, sog' bo'lasan, yaxshi chiqqan. Rahmat. Zangarlik bolalar. Mana shu burchakka bekovat harbiy akalarimizni yuragida ezib turgan bitta gap. Ancha bo'ldi, qizlar atirni ilamaganimizga. Deyamish. Navbatdagisi. Ana shu akalarimizni komandirni ham aytgan gapi. Menga ham ancha bo'ldi. Bazakarlar. Ishonch. Mani IT yo'nalishga kursga borayotganimni eshitgan bo'ldim. Nima o'ri vohullashadigan bo'lsammi deyman. Navbatdagisi. Karaoke'da to'shiq aytish uchun chiroyli ovoz berish shart emas. Muhimi ko'z bilan ovoz bersa bo'ldi. Akamlar. Akamlar qizlar muhokamada. Ya o'zimiz anjandagi gap. Qarasanki narsa beraversin. Demak, 2-chi va 3-chi raqamli jamoalarga jarima. Marhamat, 4-ta 9 jamoasi bitta hazil. Qo'lidan hech ish kelmaydigan hokim sizlar ham o'shaga pirog yemagansizlar demish. Boyning bolalari. Ertalab uyg'onishi qiynaladigan qizlar yotishdan oldin 2 stakan suv ichib yotar. Rahmat 4-ta 9. Demak 4-ta 9 jamoasi biatlon shartida 0.6 ballni qo'lga kiritadi. Rahmat. Yana diqqat yoshlari boshlanadi. Qo'rqinchli xabar. Bitta putli batareyasini zo'rlab ketishdi. Aytishlarcha hamma joyi ishlab tashlabdi. Yaxshi, navbatdagisi. Bir eşek zebrani ko'rib, aka siz yuvotishda o'ylaysizmi deb. Yuvotishda o'ylaydigan zebra. Yaxshi. Zangarli bolalar. Oyning bolalari. Aytdim. Ha, yana bitta. Ko'p sigaret chekadigan akalarimizni jigari siqilganda sigaret chekyapti. Biz to'g'ri aytgan bo'lamiz. Zangarli bolalar. Rahmat. Aytaveraman, aytaveraman. Zangarli bolalar, rahmat. Yana bitta aytish kerakmi? Ikkita aytsam, ikkita ona bolaga. Imkoniyatga. Nima bugun brezinga emas, sakkizta ingliz ketadi deganmiz. Zangarlik bolalar. Umar aka hakam bo'lib, boshlovchilik minbariga qarab, tuba qilmay, men ham mashinadan chiqib qolaman deb yamish. Navbatdagisi. Yangi hakamimiz, yangi emas, Durdona opani yuragidan o'tayotgan gap. Voy, televizorda meni ham maldupaga o'xshatishadi, o'sha chiroyliman. Marhamat, ishonch. Man uyga o'tirganimda, shu bilmasdan ko'zasini sindirib qo'ysam, nanam kelib, "Ey ahmoq, mana asa ko'zasini" deb urushib ketadi. Agar bu bo'ldi o'sha ko'zam o'zarsin desa, "Ha, qo'y, kinam, kinam bor o'sha mursin" deydi. Yaxshi, navbatdagisi. Turk seriallariga mukkasdan ketgan akamiz qiz ko'ribdi. Qizini olib otini erta g'urur deb qo'yibdi.
hakemler. Boyning bolalari rahmat. Boyning bolalari jamoasi 0.7 ballni qo'lga kiritadi. Gudrat Kastagina. Demak, yana Dixonobod yoshlari ikkitadan hazil. Bir opamiz erga qarab sizga deguncha itga teksan bo'lar ekan degan so'zni eshitgan bir it, opa endi taqdirimiz ekan deb. Yaxshi, navbatdagisi Mitsubishi degan mashina bilasanmi? Mitsubishi degan qoraydimi? Mitsubishi degan mashinasi bor bitta akamiz, mashinasini rasmini Olexga qo'yib sotmoqchi bo'lib, tagiga nomini yoza olmay, kesmalar ko'rsataman deb. Yaxshi, zangkanlik bolalar. Qovizida Ma'ruf akani aytgan biyatloni bobom aytardi. Bo'yi uzun chiroq qalar qamilni turib ketar ekan. Navbatdagisi momom aytardi. 4-ni 9-ni birga qo'ysang 5-ni 9 bo'ladi. Yaxshi, ishonch. Shunisani Xitoyliklar iPhone 14 Pro Max olish uchun pochkasini sotib olgan. Ahmoq kallasi ishlamaydi deb. Birodarlar jigarlar sotmaydi, jentra chaqaradi. Yaxshi, navbatdagisi. Hayotimda biror marta ham tayyor emaganman degan akalar. O'zini urush qilganmisizlar? Hakamlar. Hakamlar aytadi. Sağ bo'lasizlar, rahmat. Zangkanlik. Zangkanlik bolalar jamoasi biatlon shartida 0.8 ballni qo'lga kiritdi. Yaqin kelaveringlar bu yerga. Shunaqa bo'lardi o'zi. Finalga chiqqan. Demak, PSJ Barsa 1-6 boshlandi. Xo'p, Dixonobod yoshlari boshlaymiz. Meni qog'ozimdagi bitta yemaydigan biyamonga aytgan gapi. Aka meni ham aytib men baqirataman hozir. Yaxshi, navbatdagisi. Yana meni qog'ozimdagi yemaydigan biyamonga aytgan gapi. Aka meni shu yoningizda bolaga beravering, bir aytmay turman. Ishonch. Bizlar O'zbekiston ustalari shunaqa darajada rivojlanib ketganki, hatto elektromobilga metan bosib chiqaryapti. Yaxshi, navbatdagisi. iPhone 14 Pro Maxga mukkasidan ketgan akalar plastik operatsiya qilib, peshonasiga interfeys qo'yib bo'ladi. Akamlar. Tebrik, jarima. Bittadan hazil, marhamat. Imtihonga tayyor bo'lmaydigan qizlar lubo'y narsaga tayyor bo'lar ekan. Super kontraktga o'xshaydi. Yaxshi qo'ysin. Ishonch. Buxoro shahrasi shu darajada kulgiliki yana yuritgandagi, u nima deyapti bu deb ustimga kulib aytibdi. Lekin armiyaga bordim, armiyaga Buxoro shevasi juda ham kulgili, lekin hech kim kulmaydi. Maslahat to'g'risi aytsam, bizlar kambag'al Buxoroligi edi. Hakamlar, marhamat. Bitta yana ovozda teng bo'ldi. Bor. Bor. Ha? Bor. Mana shu davrada bizdan bor ko'rsatdi. Demak, jarima. Jarima
Dehqonobod yoshlari bitta hazil. Bitta elektrik stopadan yiqilib ketayotgan paytda butun hayoti ko'z oldidan o'tib, 7-chi sinfda yo'qolgan telefon topildi. İşaret. Bilasan mı? Hozirgi zamonda ahmoq bo'lish juda ham qiyin bo'lib qoldi. Nimaga deysan, raqobat chiqib ketdi. Rahmat, hakamlar. Dehqonobod yoshlari 09 ishonch bildirdi.